salom sizlar bilan nozimjon yo'ldashev şek... ushbu videoda men sizlarga qanday qilib amarketsning meta trader terminallarini ko'chirib olish va o'rnatishni va bunga hisoblarimizni ulashni ko'rsatib o'taman buning uchun kabinetga kirib olgan bo'lishimiz kerak aytgandek meta trader to'rt va besh terminalini yuklab olish kompyuterda <Suicide> va telefonda ikki xil kompyuterda har bir broker alohida programma taqdim qiladi va siz uni o'sha brokerni saytidan maxsus kabinetdan yuklab olasiz telefon uchun esa yagona programma meta trader to'rt yoki meta trader besh play market yoki app storeda bor osha yerga kirib bemalol bittani yuklab olasiz xohlasangiz o'nta yigirmata brokerga uylab olsangiz bo'ladi lekin kompyuterlar uchun maxsus programma faqat bir dona bitta broker uchun alohida bo'ladi misol biz libertex ishlasak uning uchun alohida marketinsda ishlasak buning uchun alohida terminalni yuklab olamiz demak kabinetga kiramiz kabinetga kirganimizda mana bu yerda torgoвые platformа degan menyusi bor shu yerda mana bosadigan bo'lsak mana meta treder besh to'rt va multiterminal deb qo'yibdi de. ya'ni universal terminal shu yerlar bor biz asosan to'rtni ishlaganimiz uchun hozir men meta trader to'rt ustiga bosaman va to'rtni yuklab olaman agar siz besh yoki multi terminal hali ishlatib ko'rmaganmiz besh kerak bo'lsa beshni ham yuklab olishingiz mumkin xuddi shu yerni ochganimizda mana открыть veb trader debdi de. скачать windows va apple ya'ni bu yerda boshqacha nimalarni ham qoldiryapti ya'ni siz shu yerdan veb trader bosib turib o'sha brauzer orqali terminalni ochishingiz mumkin lekin buni tavsiya qilmayman yaxshi emas yoki apple uchun ya'ni apple uh, macbook lar uchun mana bu ssilка olmani ustiga bosib yuklab olishingiz mumkin lekin biz mana bu yerda скачать для windows bosamiz chunki biz windows uchun yuklab olyapmiz mana bosdim bosgan zahoti o'zi brauzerda yuklash jarayoni boshlandi mana faylimiz yuklanyapti qarab turamiz ho'p eslatib o'taman terminalni устаnovвочный fayli hech qancha bo'lmaydi bir ikki megabaytdan uzog'i uch megabaytgacha megabayt hozir mana uch megabayt ekan mana yuklab bo'ldi ushbu fayl qayerda turadi ya'ni siz mobodo yuklab olganingizni topolmay qolsangiz hozir men cromdan foydalanyapman kromdan foydalanganda mana bu burchak qismini bosganingizda bu yerda mana загрузки bo'limi bor mana shu yerni ochsangiz yuklab olgan narsangiz xuddi shu yerda turadi yoki mana показать папки qilib qayerga tushganini ham ko'rsak bo'ladi bu birinchi usul endi mobodo siz o'sha faylni qayga tushganini bilolmay qolsangizda endi yana eslatib o'taman buni demak yana izlashimiz uchun mana bu yerdan hozir yana chiqamiz bu brauzerdan orqaga qaytasizda va my kompyuterga kirasiz my kompyuterga kirganingizda загрузки bo'limi bor mana o'ng tomonda mana shu yerda ham turadi mana mana bu загрузкиga bitta bosadigan bo'lsangiz shu yerda brauzerdan nimaki yuklab olgan bo'lsak turadi mana a mettrader to'rt turibdi xuddi shu faylni ko'pya qilib turib siz o'sha zahoti boshqa ishonchli papkaga tashlab qo'yishingiz kerak nimagaki ertaga yana izlab qolmasligingiz uchun o'sha kerakli o'zingiz topa oladigan papkaga tashlab qo'yasiz keyin mabodo terminalingiz buzilib qolsa o'chib ketsa nimadir bo'lsa mana shu fayl orqali yana yangisini o'rnatib tiklab olishingiz mumkin bo'ladi demak biz hozir mana shu faylni demak o'rnatamiz va kompyuterimizga ustanovka qilamiz ustanovka jarayoni biroz vaqt oladi Uh, ustanovка qilganda bu yigirma o'ttiz megabaytlik o'sha terminalni barcha elementlarni yuklab oladi mana hozir albatta ushbu ustaновка qilayotgan paytingizda internetga e'tibor bering internet yaxshi bo'lsin yaxshi bo'lmasa sal kechikishi mumkin yuklanish i̇şte mana bo'ldi gotov tugmasini bitta bosamiz o'zi gotov tugmasini bosganimizda terminal o'zi ochiladi birinchi martasiga va brauzer ham ochiladi brauzer kerak emas brauzern o'chirib qo'yaverasiz agar yuklayotgan paytingizda brauzer ochirsa brauzer tegmay turasiz yuklab bo'lganingizdan keyin brauzerni o'chirib tashlasangiz bo'ladi ho'p mana o'zi terminal сразу ochilib ketdi va man terminalni hisob ochish oynachasi ochildi biz hozir buni ham o'chirib turamiz chunki hisob ochish oynachasini alohida siz bilan ko'rib chiqamiz hozir demak terminal ko'rib turganingizda o'zi avtomatik ochilib ketdi lekin u bizni рабочий stolimizga tushgan mobodo biz uni topolmay qoladigan bo'lsak рaboчий stolimizdan bemalol topa olsak bo'ladi mana bu yerga e'tibor bering mana rabochiy stolimizda a harfi bilan amarket stor nimasi turibdi demak terminal mana shu yerga o'rnatilgan terminalni ochamiz terminalni ochganimizda birinchi marta mana shunday ko'rinishda bo'lar ekan ya'ni grafiklar oq rangda albatta buni o'zgartirib sozlash kerak chunki oq rang ko'zni toliqtirib qo'yishi mumkin keling endi eng avvalo hisoblarimizni ulab olaylik birorta demomi realmi farqi yo'q birorta hisobimizni ulaylik boshlanishiga demo ulasak ham bo'ladi demak terminal ishlayotgan işle ishlamayotanini qayerdan bilish mumkin e'tibor bering terminalni chap o'ng burchagida o'ng pastki burchagida mana net burchagidane turibdi lekin bizni internetimiz yoniq demak terminal ishlamayapti degani mana shu yerdan bilib olsak bo'ladi mana bu tepa qismda esa qanaqadir ulagan hisobingiz bo'lsa o'sha hisobingiz haqida ma'lumot ma chiqadi demak hisoblarni kompyuterda terminalga ulashni ikki xil yo'li bor birinchisi mana shu NetSviaz ustiga bitta bossangiz login degan yozuv chiqadi ana shuni bosish orqali mana bu ochish mumkin bu birinchi usul ikkinchi usul mana man, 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 bu yerda file menyusini ustiga bosasiz va pastroqqa tushib подключить k торговому чету tugmasini bosish orqali ham mana shu oynachani ochishingiz mumkin mana hisobni ulash oynachasi shu yerda endi biz kiritadigan 3 ta ma'lumot bor ko'pchilik hisob ochyaptida ternalga ulashga ekan. demak loginga hisob raqamingiz raqamlardan iborat faqat parolga o'sha hisob raqami maxsus paroli u ham maxsus eh, belgi harflardan iborat va server degan yertiga esa o'sha broker sizga hisob uchun taqdim qilgan serverni belgilanadi va mana bu yer yerхранить degan yerda qo'yib login tugmasini bitta bossangiz hisob ulanadi endi hozir mana bu server degan yerdini ko'rsak bu yerda atigi ikkita turibdi demo va real server uchun bu sodda broker lekin ba'zi brokerlarda shu yerda naval bir beshonta server bo'ladi ham murakkab misol libertekta ham oltitami sakkizta serveri bor chalg'imaslik kerak misol libertexa market to'rt degan server bo'lsa odamlar market uchga bosib qo'yadimi yoki instant degan bo'lsa marketga bosib qo'yadimi ulanmaydi shuning uchun diqqat qiling hozir biz demo ulayapmizmi realmi aniq bittasini belgilab olganimizdan keyin uylashimiz kerak misol real ulaydigan bo'lsak real ustiga bitta bosib serverni real belgilashimiz kerak endi hozir men emailimizga o'taman emailimizga ochgan hisoblarimiz haqida ma'lumot keladi va biz mana shu kelgan ma'lumotlar orqali bemalol hisoblarimizni ulab olsak bo'ladi agar sizda hali demo hisob yo'q bo'lsa hisoblar ochish videosini ko'rib olishingiz mumkin shu yerdan hisob ochib ulab olsangiz ham bo'ladi hozir keling bitta hisob ochaylik menda hozircha demo hisobi yo'q treding bo'limiga o'tamiz va открыt demo счotni bitta bossak o'zi hisob ochiladi mana mana shu yerdan bitta demo hisob ochamizda va birinchi mana demo hisobni ulaymiz demak hisob ochganingizda faqat bir marta eslab qoling faqat bir marta ushbu login parollar kabinetda ko'rinadi albatta rasmga olib yozib olishingiz kerak va hisob ochganingizda ham mana platformalarni yuklab olish uchun maxsus silkalar qoldiryapti mana to'rtga beshga windowsga va hokazo shu yerda mana yuklab olishingiz mumkin deb ko'rsatyapti shu yerdan yuklab olsangiz bo'lar ekan faqat bu metod trader beshga turibdi qarang MetaTrader 5 hisobini 4 ga, 4 to'rtga 5 ga ulab bo'lmaydi hozir biz demo hisob ochdik lekin 5 ga ochib qo'yamiz. hozir men shoshib ochganim uchun yana boshqatdan ochaman chunki menga 4 ga kerak yana otкрыть demo shotni bosib 4 ga ochib olaylik avval chunki mana bu yerda tip yetti degan yeri belgilamadim men bu yerda 4 qilib MetaTrader standart qilib belgilashim kerak va summani misol boshlanishiga 5000, ming mayli yetadi открыть demo shot. mana bosdim Xo'p, mana endi a mana login deyapti e'tibor bering mana vashu login

keyingisi parol parolni qarang katta va kichik harflardan iborat qiyin parol buni ham mana bu yerga o'tamanda tashlayman endi yani server degan yerdaga esa amarkets demoni belgilayman mana bu yerga pitichga qo'yilgan. agar mana bunday bo'lsa qo'yib qo'ying chunki pitichga turmasa, keyingi safar hisobga kiraman desiz, yana parol so'rayveradi shuning uchun пытичка olib qo'ying agar siz zarurat to'qilib boshqa kishini kompyuterdan kirgan bo'lsangiz albatta bu yerda пытичканi olib qo'yganingiz ma'qul shunda u hisobdan bir marta chi ketilgandan keyin yana qaytib kiradi desa parol so'raydi boshqa odam kira olmaydi Login tugmasini bitta bosamiz va terminalimiz ulanadi terminalimiz sraz ulanmaydi internetingizga qarab bu 1-2 sekunddan bir 30 sekundgacha sekund kutish mumkin mana tring degan ovoz chiqsa va mana bu pastdagi net nеtвя o'rniga kilabaytlar chiqsa demak terminaliniz ishlayat va qaysi hisobga ulanganingizni bilish uchun mana bu tepa qismga qaraysiz mana qaysi server qaysi hisob mana ma'lumot chiqdi mana ko'karib yozuv qorayib qoldi demak mana shunday qilib siz bemalol demo hisobingiz o'ylab olsangiz bo'ladi mana demo hisobimizda mana besh ming dollar ichida mana puli ham bor mana mana besh ming bemalol biz mana shunga сылкаlar ochib yopib ko'rsak bo'ladi realni o'ylashda ham xuddi shunaqa realni hisobimizga o'tamiz farqi yo'q uni mana bu yerdan ko'rib olasizmi yoki emailingizga kelgan xabarga qarab ochasizmi farqi yo'q mana emailimizga ham kelgan xabarni ko'rsak mana mana login degan yerdan mana loginni ko'piya qilib olaman terminalga o'taman mana mana bu yer bosib login tugmasini bosamanda bu yerga demak hisobimizni tashlaymiz a keling kabinetga kirib avval qaysi hisobimda pul borligini ko'rib olaydi ana shu hisobimizni ulaganimiz ma'qul chunki bitta hisobimizga pul tashlagandik ana shu hisobimizda bemalol реальniy savdolarni ham qilib ko'rsak bo'ladi buning uchun trading bo'limiga o'tib mayhetga o'tadigan bo'lsak o'sha yerda qaysi hisobimizda pul bo'lsa ko'riladi demak qirq ellik bilan tugagan hisobimizda mana yuz dollar bor hozir shu hisobimizga как раз ulayapmiz ulaganimizda o'sha hisobimizdagi pul ko'rinishi kerak demak endi parolni ko'chirib olaman va nimani ko'rib olishim kerak amarket real ekan server demak server topishda menimcha qiynalmaysiz chunki server atiga 2 dona endi realni hisobimizni ham ulaymiz bo'ldi mana realni hisobimiz ham ulandi mana unga yuz dollar birinchi marta pul tashlagandik mana yuz dollar pul turibdi mana bemalol shunda savdoni boshlashimiz mumkin ko'rib turganingizdek demak meta treder terminalni yuklab olish va uni unga hisoblarini ulash mana shunday oddiy va oson bemalol mana shu tartibda ishlashingiz mumkin menimcha ushbu video tushunarli bo'ldi keling oxirgi ishimiz nimani sozlab ketaylik terminalni mana bu belgini bossangiz oynacha kattayadi kattaygandan keyin o'ng tugmani bosasizda свойствaga o'tasiz u mana bu свойстваga o'tganingizda mana bu sveta degan yerda turishi kerak shu yerdan fon degan yerbini oq rangdan mana bu yerda qora rangga o'zgartirib qo'ysak mana mana bu holatga keladi mana bu agar setka sizga xalaqit berib ko'zingizni og'ritsa o'ng tomonni bosib setka tugmani yana olib tashlasangiz bo'ladi mana shunday qilib bemalol grafikdan foydalanishlaringiz mumkin sbu yerda sizga yana muhim ma'lumot agar sizda bir nechta hisob bo'lsa mana qarang hozir biz realdamiz demoga o'tmoqchimiz qanday de o'taman deganlarga mana bu navigator menyusidan mana bir nechta hisoblarimiz turibdi mana qarang bunday ochadigan bo'lsak mana qarang bizda uchta realniy hisob ikkita demo hisob turibdi shu yerdan qaysidir demo hisobga o'tmoqchi bo'lsak o'shani ustiga shundoy belgilab ustiga sichqonchani chap tugmasi ikki marta bosak ochiladi shu yerdan login tugmasini bitta bosib o'tsak ham bo'ladi bu Bo birinchi usul endi ikkinchi usuli bor ikkinchi usul yana mana bu yerda kilabaytlarni ustiga bossak login tugmasi chiqadi loginni bosganimizdan keyin mana bu yerdan o'sha kirgan hisoblarimiz haqida ma'lumot turadi shu yerdan shundoq belgilab turib s kerakli hisobimiz ustiga yana login tugmasini bitta bossak u hisobdan bu hisobga bemalol almashtirib olishimiz mumkin mana hozir men realdan demoga demodan realni hisobga o'tdim yoki yana boshqa hisoblaringizni bemalol ulasangiz bo'ladi juda yam qiynalsangiz yana o'sha yerga bosib login tugmasini bosib mana bu yerda hisob raqamlaringiz boshqatdan login parolni kiritib login tugmasini bossangiz ham kiradi demak hisoblaringizni ki, terminalda biridan biriga mana shunday almashtirib olsangiz bo'ladi ho'p men bu yerda terminaldan batafsil foydalanishni ko'rsatmayman chunki terminaldan to'liq foydalanish videosi maxsus pullik darslarimizda ko'rsatilgan e'tibor uchun rahmat sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha